Men sabzim. Beta karotin bilan ko'z salomatligini yaxshilaydi. Har kuni yeng. Men shirinlashtirilgan yogurtman. Qo'shimcha shakar bilan diabet xavfini oshiradi. Oddiy yogurt tanlang. Men energiya batonchigiman. Yashirin shakar bilan semizlik xavfini oshiradi. Haqiqiy yong'oq tanlang. Men yashil choyman. Antioksidantlar bilan saraton va yurakdan himoya qiladi. Har kuni iching. Men donutman. Yog' va shakar bilan to'la, semizlik va yurak kasalligi xavfi yuqori. Kamroq yeng. Men yuqori shakarli energiya batonchigiman. Qisqa energiya, keyin qulash va semizlik. Haqiqiy ovqat tanlang. Men lavlagiman. Tabiiy nitratlar bilan qon bosimini pasaytiradi. Har kuni yeng. Men sabzim. Beta karotin bilan ko'z salomatligini yaxshilaydi.